Bugünkü günde energiya tejamkorligini oshirish, ekologik toza energiya manbalaridan foydalanish ko'lamini yanada kengaytirish tobora dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. Shu bois so'nggi yillarda respublikamizning sanoat tarmoqlarida, ijtimoiy sohalarida energiya samaradorligini oshirish va qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanishni kengaytirish bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Bu esa nafaqat aholini barqaror elektr energiyasi bilan ta'minlashga, balki yirik korxonalarning iqtisodiy tejamkorligini oshirishda ham muhim ahamiyat kasb etmoqda. 1038 kilovatt quvvatdagi quyosh fotoelektr stansiyasi mana biz turgan binoning tom qismiga o'rnatilgan. Ushbu quyosh fotoelektr stansiyasini hozirgi kecha kunduzda sozlash va ishga tushirish ishlari amalga oshirilyapti. Ushbu quyosh fotoelektr stansiyasi ishga tushgandan keyin biz yiliga 1 million 950 ming kilovatt soatdan ortiq elektr energiyani ushbu quyosh fotoelektr stansiyasidan ishlab chiqarish orqali iqtisod qilishga erishamiz. Ulkan texnikalar ishlayotgan mazkur maydonda yaqin yillar ichida umumiy quvvati 900 megavatt bo'lgan navbatdagi ikkita bug' gaz qurilmasi bunyod bo'ladi. Bu loyihaning asosiy maqsadi Samarqand, Buxoro hududlaridagi iste'molchilarni elektr energiya bilan ishonchli elektr energiya bilan ta'minlash. Bundan tashqari bu loyihaning asosiy maqsadlaridan biri energetika tizimining eksport salohiyatini oshirishdan iborat. 2024 yil 4-chorakda loyihani topshirish rejalashtirilgan. Bugungi kunga qadar stansiyada o'rnatilgan energiya tejovchi qurilmalar quyosh fotoelektr stansiyalari hisobiga 420796 kilovatt soat elektr energiyasi tejab qolinib, o'z navbatida 44618 m kub tabiiy gaz hamda 158 million so'mdan ortiq mablag' iqtisod qilinishiga erishildi. Bu haqda stansiya rahbariyati tashabbusi bilan ommaviy axborot vositalari vakillari uchun tashkil etilgan presslar davomida ma'lum qilindi. Oxirgi etap bo'yicha gapiradigan bo'lsak, bu qurilishga 31 kompaniya xohish istak bildirib, tender hujjatlarini ochdi. 2025 yilda yakunlanishi rejalashtirilgan ushbu loyiha natijasida kelgusida korxona yiliga qo'shimcha 7.2 milliard kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqaradi va yuqori tejamkor texnologiyalarni qo'llash hisobiga yiliga 520 million kub metr tabiiy gaz tejalishiga erishiladi. Shuningdek, 100-120 ta yangi ish o'rni yaratiladi.